Nima bu? Birovni 18 yil, 20 yil, 22 yil ko'z qorachig'iday asrab, avaylab, ehtiyot qilib katta qilgan qizi Xitoyni zubachiskasimi bir marta ishlatib tashlar, yo uxachiskasimi tashlab yubor degan. A kasofat o'ylamaysanmi buni? Bu omonat-ku bu senga. Nima, bugun bittasini haydasang, ertaga bittasini olib beraveradimi? Bittasi chega uradimi senga? Nima bu? Birovni 18 yil, 20 yil, 22 yil ko'z qorachig'iday asrab, avaylab, ehtiyot qilib katta qilgan qizi Xitoyni zubachiskasimi bir marta ishlatib tashlar, yo uxachiskasimi tashlab yubor degan. A kasofat o'ylamaysanmi buni? Bu omonat-ku bu senga. Nima, bugun bittasini haydasang, ertaga bittasini olib beraveradimi? Bittasi chega uradimi senga?